Tabi İslam medeniyeti din olarak Hicaz'da ortaya çıktı ama medeniyet olarak Tabii ki İslam madaniyatı din sıfatı da Hicaz'da payda bulgen bolsa da, madaniyat sıfatı da Mesopotamya'da rivojlanış çok kısiga çıktı. Onun birinci yorqin ko'rinishi Bag'dodda sodir bo'ldi. Bular fathlar, shaharlar, ya'ni ijtimoiy voqealardan tashqari madaniy hayotda ham katta o'zgarishlar ro'y berdi. Bular miloddan keyingi 8-9 asrlarga to'g'ri keladi. Faqat 9 asrdan keyingi davrga qarasak, islom madaniyati strukturasidagi barcha muhim o'zgarishlar, yutuqlar va buyuk aqllar O'rta Osiyodan chiqqanligini ko'rishimiz mumkin. Nima uchun O'rta Osiyodan chiqdi? Biz bu hududni yaxshi bilishimiz kerak bo'ladi. Birinchidan, bu hudud shimoliy dasht bilan janubdagi Hindiston kabi issiq region geografiyasining kesishgan nuqtasidir. Ikkinchidan, sharq va g'arbning qadimgi Xitoy, markaziy Eron va Rim imperatorligini ulaydigan yo'lda bog'lovchi nuqta sifatida mavjud bo'lgan va aynan shu chiziqda ipak yo'li kesib o'tgan. Bundan tashqari O'rta Osiyo deganimiz, ayniqsa Movarounnahr deganimiz hudud tarixda olimlar e'tiborini kam o'ziga tortgan. Vaholanki, bu hudud eng ko'p shaharlashishga sahna bo'lgan o'lkadir. O'sha davrda Movarounnahrning ko'p sonli shaharli aholisi bor edi. Ikkinchi jihatdan, shahar aholisi ayni paytda kosmopolit shaklda edi. Ya'ni turli dinlar, mazhablar, etnik birliklarni o'z ichiga olgan edi. Uchinchisi, bu turlilikni o'z ichiga olgan dominant bitta din bo'lmasdan, barcha din vakillari bor edi. Bu yerda turli falsafalar, dinlarning bahs-munozara qiladigan, uchrashadigan, bir-biriga ta'sir ko'rsatuvchi va rivojlantiruvchi foydali muhit bor edi. Shu sababli mening fikrimcha, islom dinining bu hududga kirganidan keyin bu muhit yana boy edi. Harakatlar paydo bo'ldi. Ko'p xalqlar musulmon bo'ldi. Turli millatlar kirdi. Yangi falsafiy oqimlar va diniy fikrlar kirib keldi. Bir oddiy misol keltirsam, O'rta Osiyoga xristianlikning, ayniqsa Nestorian xristianlarning falsafiy fikrlarining keng tarqalishi Abbosiylar, ya'ni islomiy davrga to'g'ri keladi. Xuddi shaklda dunyoning turli burchaklarida diaspora aholida yashagan yahudiylarning Buxoro hududiga kelib joylashib, bu o'lkada erkin bir muhitda yashashi islomiy davrning mevasidir. Moniylar, Zardushtlar, Xitoyning turli mazhablari, turli guruhlar shu yerda mavjud edi. Bu yerdagi turli xillik jonli munozara muhitini paydo qildi. Bu bahs munozaralar yuzaga kelgan yurt shaharli jamiyat edi. Feodal, qishloqli, dehqonchilik bilan shug'ullanuvchi jamiyat emas edi. Bu yerda ipak yo'lidagi savdo sotiq qilinadigan shahar madaniyati bor edi. Shu sababli bu elementlarning bir yerda to'planishi natijasida ilmiy harakat va rivojlanish yuzaga keldi va islom madaniyatining buyuk aqllari shu o'lkadan chiqdi. Bu yurtdan kimlar yetishib chiqdi? Masalan, islom falsafasining ikki buyuk faylasufi shu o'lkadan chiqdi. Farobiy va Ibn Sino shu yerdan chiqdi. Islom tib ilmining ikki buyuk olimi shu yurtdan chiqdi. Abu Zakariyo ar-Roziy shu o'lkadan chiqdi. Islom tabiiy ilmlarining eng buyuk ikki olimi Beruniy va al-Xorazmiy shu zamindan chiqdi. Shuningdek, hadis ilmining asosiy 6 kitobidan 5tasi shu yerda yozildi. Bu juda e'tibor qaratadigan holatdir. E'tiqodiy mazhablar orasida Maturidiylik shu yerdan chiqdi. Shuning uchun e'tibor qilib qarasangiz, bu bir falsafa va ilm sohasidan. Boshqa sohalarni ham bu o'lkada paydo bo'lganligini ko'rishimiz mumkin. Masalan, madrasalar shu o'lkadan chiqdi. Tasavvuf tariqatlari shu o'lkadan chiqdi. Shu sababdan islom me'morchiligining eng nafis va go'zal namunalari shu o'lkadan chiqdi. E'tibor qilsak, bular bir silsila holida davom etdi. Bu o'lkaning islom madaniyatida diqqatni tortuvchi taraqqiyotlarga turtki bergan bir hudud bo'lganligi ko'z oldimizda namoyon bo'ladi. Aslida Ibn Sino O'zbekistonning bugungi Buxorodan 25-30 km uzoqlikdagi Afshona qishlog'ida tug'ilgan. Otasi asli Balxlik, onasi o'sha yurtning tub aholisidan bo'lgan bir oila edi. Yoshligi shu yerda o'tgan. 20 yoshida Buxoroni tark etgan. U 980-yilda tug'ilgan. 998-999-yillarda Buxorodan chiqib ketadi. U shu yurtda kamolotga yetgan. Uning otasi yer masalalari bilan shug'ullanuvchi, soliq yig'uvchi va zakovatli kishi edi.
Bolasidagi iqtidorni anglab, uni yurtidagi mashhur ustozlardan dars olishga qo'yadi. Biroz muddatdan keyin bolalarining ta'limini davom ettirish maqsadida Buxoroga ko'chib ketishadi. Ibn Sinoning ustozlarini bilasiz. An-Notili degan ustozi bo'lib, Ibn Sino undan yoshlik yillarida dars olgan. Asosiy muhim jihati biz u davrni yaxshi bilishimiz kerak. U davrda Buxoroda Somoniylar davlati hukm surgan. 9-asrga kelib, Bag'doddagi Abbosiylar xalifaligi zaiflashganda bir necha mayda davlatlar paydo bo'ldi. Bu davlatlarda ilm, falsafa va san'at yuksak cho'qqiga chiqib, bu sohalarda uyg'onish paydo bo'ldi. Shuning uchun Ibn Sinoni anglash uchun uning Somoniylar poytaxti bo'lgan Buxoroda yashagan davriga e'tibor qaratishimiz kerak bo'ladi. Chunki u yoshligidan tib ilmiga qiziqadi va bu sohada katta yutuqlarga erishadi. Bu mahorati bilan saroy ahli e'tiboriga tushadi. Somoniylar saroyiga taklif etiladi. Somoniy amirlarining himoyasida bo'lib, ularning kutubxonalaridan foydalanadi. Bir qancha tadqiqotlar amalga oshiradi. Ibn Sinoning har tomonlama kamolatga yetishgan davri Buxoro hisoblanadi. Biz Buxoroni yaxshi o'rganishimiz kerak. U davrda Buxoroda bir tomondan 900 ga yaqin Hanafi faqihlari bor edi. Ular davlatdan mustaqil, o'zlarining shaxsiy jamg'armalariga ega va o'z daromadlari hisobida davlatdan mustaqil faoliyat yuritgan. O'sha davrlarda davlatning ham o'rnini kamaytirish to'g'ri bo'lmaydi. Bu o'lkalardagi ilmiy hayot o'z-o'zini ta'minlovchi tashkilotlar va davlat qo'llab-quvvatlashi natijasida iqtidorli o'quvchilar o'z qobiliyatlarini namoyon qilishlari va o'sishlari uchun qulay bir muhit yuzaga kelgan edi. Somoniylar saltanati qulaganidan keyin Ibn Sino G'aznaviylar ta'qibidan qochib Buxoroni tark etadi. Mahmud G'aznaviy Ibn Sinoni saroyiga keltirishni xohlar edi. Ammo u borishni istamaydi. Nima uchun borishni xohlamaganligi masalasi uzoq muhokama qilinadigan mavzudir. U Buxorodan Xorazmning Gurganch shahriga yo'l oladi. Gurganch shahri bugungi kunda Turkmaniston hududiga kiradi. Gurganchga borib, u yerda Xorazm ichidan yetishib chiqqan Ma'muniylardan bo'lgan bir sulola bor. Bu sulola 980 yildan 1015 yillar orasida 30-35 yillik hukmdorlik qilgan. Ma'muniylar sulolasi boshlig'i Amir Ma'mun bir akademiya tuzadi. U islom dunyosida alohida e'tiborga ega va yozgan asarlari bilan alohida ajralib turuvchi olimlarni Gurganchga to'playdi. Bu olimlarga qarasangiz, ularning nomi juda qiziqarli. Beruniy bilan shu yerda uchrashadi. Ustozi An-Notili ham bu yerga kelgan edi. Arab adabiyotining buyuk ustozlaridan As-Salibiy ham bu yerda edi. Mavsuliy ismli bir xristian faylasuf ham bor edi. Ma'lum ma'noda Ibn Sino Ma'muniylar sulolasining yaratib bergan sharoitlar soyasida Gurganchda uzoq muddat qoladi. Menimcha, Ibn Sino bu shaharda 10 yildan ortiq, 15 yilga yaqin qolgan. U ilk asarlarini shu yerda yozishni boshlagan. Ibn Sinoni anglash uchun u yetishib chiqqan ikki voqeaga diqqat qilishimiz kerak. Bularning biri Somoniylar davridagi Buxoro va Somoniylarning oxirgi davri. Ikkinchisi ayni shaklda Ma'muniylar davri Gurganch shahridir. So'ngra Ibn Sinolar G'aznaviylar ta'qibidan bu yerdan qochadilar. Bir muddatdan keyin G'aznaviylar bu o'lkani bosib oladilar. Ibn Sino bilan yo'lga chiqqan hamrohlarining 3tasi yo'lda vafot etadi. Halokatli bir cho'l orqali qochadilar. Ibn Sino og'ir ahvolda Qazvin shahriga yetib boradi. Shundan keyin uning hayoti bugungi Eron hududida o'tadi. U yerdan Ray Hamadonga o'tadi. Hamadondan Isfahonga ko'chadi. Bu uzun bir mavzudir. Ibn Sino islom madaniyati, tafakkuri va falsafasining eng buyuk simolaridan biridir. Albatta, Ibn Sino birgina tabiat olimi emas. Uning tib qonunlari kitobi 18-asrga qadar dunyo tib ilmining asosiy asari bo'lgan. Ayniqsa Ibn Sinoning Yevropadagi ta'siri shu ma'noda juda ahamiyatlidir. Yevropa renessansiga katta ta'sir ko'rsatgan shaxslardan biridir. U zamonaviy tibbiyotning paydo bo'lishiga katta hissa qo'shgandir. Buyuk olim va faylasuflar ko'pincha o'z ixtirolari bilan emas, balki ilgari surgan shubhalari bilan ilmga ta'sir o'tkazadi. Ibn Sino 100 yillar mobaynida qotib qolgan xurofotlarni buzib, masalaga boshqa rakursdan qaray bilgan faylasufdir.
Shu sababli Ibn Sino islom ilmida juda ko'p muhim yechimlar qilgan, tugunlarni yechgan. Ibn Sino diqqat qaratgan har bir soha alohida-alohida tadqiq qilinishi kerak. Faqat Ibn Sino faoliyatini umumlashtirib, shuni aytish mumkinki, uning fanga qo'shgan hissasi birinchidan ratsional va falsafiy fikrlarni mustahkamlaydi. Bu nimada ko'rinadi? Masalan, Ibn Sinoning astrologiya va alkimiyaga oid tanqidlari buning isbotidir. Bular botil, real bo'lmagan sohalar bo'lib, fikr va falsafaga to'g'ri kelmaydi degan hukmni qat'iy tarzda o'rtaga qo'yib, ilm va falsafa uyg'unlashgan zaminni qorong'u nuqtalardan tozalagan odamlar. Bu juda muhim narsadir. Ikkinchisi, Ibn Sinoning eng muhim hissasi falsafa va din orasidagi qadimdan davom etib kelayotgan kelishmovchiliklarga e'tibor qaratib, ham falsafani mashhur qildi. Ayni paytda din va falsafaning bir-biridan mustaqil bo'la olmasligini, bir-birini o'rnini bosa olmasligini, aql va dinning manbasi bir ekanligi masalasini o'rtaga tashladi. Hay Ibn Yahsonning ilk sodda shaklini yozgan Ibn Sinodir. U yerdagi asosiy masalalardan biri shu haqdadir. Uchinchisi, fikrimcha, Ibn Sino islom tafakkurining hamma sohalarida yangi bir davrni boshlab berdi. Biroz oldin aytib o'tganimdek, din va falsafa orasidagi munosabatlarni xulosalab, falsafiy ilohiyot va falsafiy kalom davrini boshlab berdi. Keyinchalik bu yo'nalishda Fahriddin Roziy falsafa va din orasidagi faoliyatni davom ettirdi. Shunday ekan, Ibn Sino metafizika, fizika va butun tafakkuri va falsafiy tizimini insonning o'zligi va uning ichki imkoniyatlari ustiga qurgan edi. Fikrimcha, Ibn Sinoning bu qirralari yetarlicha o'rganilmay qoldi. Xulosa sifatida shuni aytish mumkinki, Ibn Sinoning merosini o'rganish borasida gapiradigan bo'lsak, menimcha uning falsafiy merosiga e'tibor qaratishimiz kerak. Sababi, Arastuning fizika kitobini bugungi kunda amaliy ahamiyati bormi? Yo'q. Chunki ilm doimiy ravishda rivojlanib boradigan va yangilanib boradigan narsadir. Falsafa esa yig'ilib-yig'ilib birikuvchi narsadir. Ilmiy g'oyalar eskirgani sari ahamiyatini yo'qotib boradi. Ammo falsafa chuqurlashsa va boyisa, uning qadri oshib boradi. Shundan kelib chiqib aytish mumkinki, g'arb falsafasi Arastu falsafasini asos olib, uni voz kechib bo'lmaydigan faylasuf sifatida ilgari surar ekan, Turkiston tafakkuri va Islom falsafasining buyuk faylasuf sifatida Ibn Sino ham bu tafakkur tizimining markazida bo'lishiga, o'rganilishiga, muhokama, munozara qilishga arziydi deb o'ylayman. Chalishilmaya, tortishilmaya, tushunilmaya değerdir diye düşünüyorum.